Yurtimizning maftunkor va saxovatli zamini bo'ylab kezarkansiz, har qadamda xalqimizning buyuk o'tmishi aks sadosini tinglayotganingizga takror va takror ishonch hosil qilasiz. Tarix bitiklarini misqollab tiklab borib, ularda jo bo'lgan asrlar ardog'idagi ganjina, milliy an'ana va urf-odatlarni umum insoniy qadriyatlar bilan birlashtiradigan yashirin ichki mantiqdan hayratga tushasiz. Ularga teran nigoh tashlab, o'zingizda asl qadriyatlar borasida mushohada yuritishga moyillik sezasiz. Islom olami mutafakkirlari o'z ilmiy faoliyatlari, qimmatli asarlari bilan butunjahon sivilizatsiyasiga bebaho hissa qo'shganlar. Movarounnahr diyoridan yetishib chiqqan zabardast olim va fuzalolar orasida 14-15 asrlarda yashab o'tgan allomalarning o'rni beqiyos. O'z davrining din va davlat arbobi, zabardast olim Fahriddin al-Safi Voiz al-Qoshfi ana shunday allomalardan biridir. Ba'zi bir manbalarga ko'ra, Fahriddin al-Safi 1463 yilning 12 fevral kuni Hirotda tug'ilgan. Ayrim tadqiqotchilar alloma 1 fevral kuni Xorosondagi Sabzavor degan joyda dunyoga kelib, so'ng 1468 yilda ota-onasi bilan Hirotga ko'chib o'tgan deb yozishadi. Fahriddin al-Safi tarixchi, faylasuf, voiz va tarjimon Husayn Voiz Qoshfiyning o'g'li bo'lib, boshlang'ich ta'lim tarbiyani o'z otasidan olgan. Haq oti birla ibtido qildim, haqqa hamdu sano ado qildim deganlar. Buyuk bobo kalonimiz Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari bizni tariximizga, bobo kalonlarimizni ilmiy adabiy meroslariga bir nazar solinsa İnsan aklı hayratlanadigan darajada barakali va juda ko'p yo'nalishlarda qalam tepratishgan. Mavlona Fahriddin al-Safi bu muhtaram zot mashhur Voiz Qoshfiyning o'g'li. Sabzavorda tug'ilib, Hirotda yashab, Hirot shahrida vafot etgan. Lekin o'zi Hirotda yashagan bo'lsa-da ilmiy adabiy merosini ichida bu zotning Rashohat degan asari shoh asari hisoblanadi, juda ma'lum va mashhurdir. Movarounnahr, Xoroson, Turkiston, Hijoz, Misr, Rum diyorlarida kitobat qilingan. Bir necha tillarga tarjima qilingan oxirgi 500 yilda. Bugungi kunda kelib Yevropani mana ingliz tiliga, olmon tiliga, boshqa tillarga ham tarjima bo'lganligi haqida mana biz tadqiqotimizda o'rganib chiqdik. Ya'ni jahongashda asar. G'arb sharqda bu asarni demak sevib mutolaa qilish, tarjima qilish, unga murojaat qilish Bu asar bahonasida tasavvuf nima, tariqat nima, Naqshbandiya nima, Xojagon tariqati nima? Bu ulug' yo'ldan murod maqsad nima degan ko'p savollarga mana shu asarda javob topilgani uchun ham bu asarga juda ko'p e'tibor, juda ko'p e'tiroflar bo'lgan. Lekin shunday zot haqida O'zbekiston ensiklopediyasida masalan 2 qator ham ma'lumot yo'q. Fahriddin al-Safi Hoji Ubaydulloh Ahror Vali, Abdurahmon Jomi, Alisher Navoiy zamondoshi bo'lib, ular unga otasi qatori ma'naviy ustoz darajasida edilar. Hazrat Alisher Navoiyning zamondoshi bo'lgan. Mavlono Abdurahmon Jomiyning shogirdi, bojasi bo'lgan. Hazrat Jomi va Hazrat Navoiy homiyligi ostida ijod qilgan. Shoirlik iste'dodini maqtab Hazrat Alisher Navoiy al-Safi haqida yaxshi iliq so'zlar yozib qoldirgan asarlarda. Hazrat Jomiy Hojibul Ahrorga maktub yo'llab, bu yigitga iltifot qilinishini, bu yigitni yaxshi qabul qilib olishlarini va
mübarek nazarlarından çette kaldırmasını bildirip maktub yollagan. Şu maktub bilan Fahriddin al-Safiy Mavaronnahriga kelib, oldin Samarqandda, keyin Qarshida Hoji bilan Ahror bilan uchrashib, suhbatlashib, bu zotni suhbatlarda 1 yili 2 oy qolib ketadi. Demak 1 yili 2 oy davomida Hoji bilan Ahrorning suhbatlarida bu zot haqidagi iliq ma'lumotlarni to'playdi, yig'adi va yurtiga qaytib ketganidan keyin oradan yillar o'tib Hoji Ubaydulloh Ahrorning vafotlaridan keyin shu xotiralari, shu to'plagan ma'lumotlari asosida Rashohat asarini yozib tugatadi. 17 yil deganda shu asarni yozib tugatgan. 17 yil bir asar ustida ishlagan. 17 yil asariga sayqal bergan, undagi ma'lumotlarni tekshirib chiqqan. O'ziga xos muntaz asar, o'ziga xos tarixiy badiiy nasrni eng yaxshi ajoyib namunalardan biri. Fahriddin al-Safiy 1484 yili Qarshi shahrida Hoji Ubaydulloh Ahrori vali bilan ilk marta uchrashib, 4 oy unga kotiblik qilgan. Undan eshitganlarini doimiy ravishda yozib borgan. U haqidagi kitobini 1503 yili, ya'ni Hoji Ubaydulloh Ahrori vali o'limidan so'ng 16 yil o'tgach yozib tugatgan va unga Rashohat aynil hayot, ya'ni obi hayot tomchilari deb nom bergan. Hoji Ubaydulloh Ahrori vali vafotidan so'ng Hirotga qaytib, Husayn Boyqaro xizmatida otasi singari uning voizi bo'lgan. Fahriddin al-Safiyning ilmiy merosi Fors tilida yozilgan 10ga yaqin asarni o'z ichiga oladi. Mazkur asarlar ichida Rashohat nomli kitobi alohida qimmatga ega. 2004-2005 yillarda bu asar nashr bo'ldi o'zbek tilida. Xalqimiz qo'llariga yetib bordi. Ma'rifatni, ilmni, irfonni qadrlaydigan xalqimizga bir yaxshi tuhfa, yaxshi bir kitob hadya bo'ldi deya olamiz. Lekin bu asarni mazmun mohiyati nimadan iborat? Al-Safiy o'zi kim edi? Nima demoqchi bo'lgan bu asari bilan? Bu asar 500 yıl oldin yozilgan. Bugunimiz uchun nimalar beradi? Qanday qilsak biz asarni to'g'ri tushungan bo'lamiz? Bu ijodkorni anglagan bo'lamiz. Va bizni dunyo qarashimiz, dini diyanatimiz, iymonimiz, ixlosimizga qanday bir foydali taraflari bor? Bu xususda qisqacha men gapirishni xohlardim, chunki oxirgi 15 yilda bu asarni qo'lyozma nusxalari, toshbosma nusxalari, litografik nashrlari, qadimiy nusxalari, nodir va mo'tabar nusxalari qo'lyozmalarini tadqiq bilan shug'ullandim. Tasavvuf olami va tariqat ahlining tarjimai holiga bag'ishlangan kitoblar, tazkiralar, nasabnomalar diyorimizda davomiy tarzda yozilgan. 15-chi asrga kelib Mavlono Abdurahmon Jomiy Nafahotul Uns Minal Hazaratul Quds kitobida valilardan 664 nafarning nomini keltirgan. Ulardan 100 nafardan ortig'i Turon zaminga mansubdir. O'lkamizda u zotlarning tabarruk nomlar bilan bog'liq muqaddas ziyoratgohlar saqlanib qolib, xalqimiz tomonidan e'zozlab kelinadi. Fahriddin al-Safiy Rashohat asaridan tashqari Latofatnoma, donolarning nutq paytidagi yo'ldoshi, zamonning fitnalaridan saqlovchi tumor, Sirlar kashfi nomli asarlar hamda Mahmud va Ayoz deb nomlangan lirik doston yozgan. U Shahobiddin Abu Hafs Umar as-Suhrovardiyning Haqiqatlar bulog'i va Tariqatlar izohi nomli asarini arabchadan fors tiliga tarjima qilgan. Al-Safiy Husayn Boyqoshfiyning yagona o'g'li. Butun tarixchilar, muarrixlar, mana Xondamir ham asarlarda yozgan. Hazrat Navoiy yozgan. Husayn Boyqoshfiyning yagona o'g'li hisoblanadi. Boya aytganimizdek sabzavorda tug'ilgan bo'lsa-da, lekin Hirotda uni bo'sgan, Hirotda ta'lim tarbiyani olgan va Hirot ilmiy adabiy maktabida o'z davrining zabardast ustozlari, Jomiy, Navoiy, Koshfiy, boshqa muhtaram zotlarni, demak, suhbatlardan bahramand bo'lib, ular bilan ijodiy musobaqa qilgan shaxs. Hatto
bizi kuzatışlarımız şunu kursatı ki Hazret Cami maktublarını Hazret Navoiyga Ali Safi arkalı yuborgan. Hazret Navoiyning maktublarını ham Abdurrahman Cami Hazretga Ali Safi olib borib bergan. Cami ve Navoiy asarlarda bunga işaretler var. Ve Ali Safi'nin uzam asarlarda bunu aytadi. Bu nima degani? Bu ikki zabardast ustoz shogird bo'lgan pir va murid bo'lgan zot Cami ve Navoiy orasidagi nomi va maktublarni ishonch bildirib faqat shu Ali Safiyga bildirilgan va u zot oborib topshirgan. Albatta Ali Safiy yaxshi bir oilada tug'ilib o'sgan. Husayn Voiz Koshfiy o'z davrini nomlardan bilib turibdi, juda katta voizi bo'lgan. Hirot Jomi masjidini uzoq yillar voizi sifatida dong taratgan. Va shu qadar mashhur bo'lganki, Voiz Koshfiy nomi Xuroson, mana Iron hududlarida, bu yoqda Movarounnahrda, Turkistonda, hatto mana O'rta Osiyomizda juda mashhur bo'lgan ekan. Husayn Voiz Koshfiy deganda ko'z oldimizga kim keladi? Avvalo tafsir yozgan bir shaxs keladi. Tafsir yozish hammaga ham nasib bo'lavermaydi. Va Ahli Sunna va Jamoat ulamolarining ichida tafsir yozganlarning ro'yxatida Husayn Voiz Koshfiy faxrli o'rinda turadi. Farsi tilida bir tafsir yozganlar. Bu tafsirlarini ilk başta Zaman Paşa'ya Husayn Bayqaro'ya hadiya qilmoqchi bo'lgan. Lekin Husayn Bayqaro ma'lumki davlat ishlaridan ko'p band bo'lgani, jang-u jadallarda yoki safarlarda ko'p bo'lgani uchun siz 100 jildga mo'ljallagan tafsiringizni o'qishga bizda vaqt ham yo'q, toqat ham yo'q. Bundan so'ng Koshfiy xafa bo'lgan va 100 jildlik tafsir yozishdan voz kechib bir jild tafsir yozadi. Va bu tafsirni Amir Nizomiddin Alisher Navoiyga hadiya qiladi. Va uni nomini janob Alisherga hadiyalar deb nomlaydi. Juda mashhur tafsir. Bizi diyorda eng ko'p o'qilgan tafsirlardan biri. Oxirgi 200-300 yilda menimcha juda ko'p o'qilgan. Toshkent qo'lyozma fondlarimizda ham nodir nusxalari bor. Va hatto qadimiy nusxalardan muallif Husayn Voiz Koshfiy o'zi qo'li bilan ko'chirgan dastxat nusxasi ham O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Abrayxon Beruniy nomidagi Sharqshunos institutining asosiy fondida 2180 raqamli kitob holda saqlanadi. Ali Safiy mana shunday bir mufassirning o'g'li. Husayn Voiz Koshfiy juda ko'p asar yozgan. 40 dan ortiq asar yozgan adib sifatida she'riy asarlar, tarixiy asarlar, pand nasihat shaklidagi asarlar, mana tafsirlari, Sharhi Chehl hadis deb nomlangan 40 hadis sharhi deb nomlangan asarlari va hokazo juda ko'p nimalarni muallifi sifatida ma'lum mashhur mana shu zotning o'g'li. Demak, ilmni qadrlagan, o'zi olim bo'lgan, bir ota-onani farzandi bo'lgan va shunday oilada ulug' o'sgan. Fahriddin Al-Safiy ilohiyotshunoslik, tarix, falsafa, diniy ilmlar, odob-axloq ilmini chuqur o'rgangan. U ilm-fanga alohida yuksak ehtirom bilan munosabatda bo'lgan oilada tug'ilib o'sgan. Biz ilm deganda ko'pincha shu zamona ilmlarini nazarda tutamizda, masalan, bugungi zamonamizda qaysi ilm peshqadam bo'lsa, biz shuni asosan ilm deb bilamiz. Lekin sharqda bizda oldinlari. O'z zamonni ilmlardan tashqari insonni dunyo oxirati uchun, dini diyonati uchun, iymoni uchun suv va havodek kerak bo'lgan ilmlar bo'lgan. Ana o'shalarda ham peshqadam bo'lgan, o'shalarda ham nasiba ololgan, o'sha ilmlarni ham egallashlik urf bo'lgan. Bir yaxshi an'ana bo'lgan. Ali Safiy nafaqat o'z davrini ma'lum mashhur bo'lgan ilmlari yoki u davr uchun muhim bo'lgan ilmlar, barcha zamonlar uchun lozim bo'lgan, muhim bo'lgan, ayniqsa sharq insoniga,
mu'min musulmon insonga suv va havodek kerak bo'lgan sog'lom e'tiqod deydi, aqida ilmini yaxshi egallagan. Uni biz ahli sunnal jamoat deymiz diniy adablarda. Muborak Qur'oni Karimni tafsirlari, hadis shariflarini sharhlari, tasavvuf ilmidan bog'liq bo'lgan o'ziga xos usul kitoblarini, mantiq ilmlarini mukammal egallagan inson bo'lgan. Va shu darajadagi o'z faoliyatida juda chiroyli gapira olar ekan. Chunki otalari voiz edi-ku. Voizlik nima degani voizlik? Voizlik uchta narsada ko'rinadi deganlar. Zebo libos, zebo nutq, zebo surat. Bu uchta narsa voizda ko'rinmasa, agar uchidan bittasi kam bo'lsa, u maqsadiga yeta olmaydi. Ya'ni voizga qaraganda insonlar uni kiyinishi, o'zini tutishi, surati va nutqida kamchilik ko'rmasin. Mana Husayn voiz Koshfi shunday zot bo'lgan. Shunday zotni o'g'li ham otasiga demak, chiroyli ergashib, otasini bu chiroyli fazilatini egallab o'zi ham uzoq yillar ham voizlik qilgan otasini vafotdan keyin Hirot katta jomiyda. Ya'ni Husayn voiz Koshfini ham vazlariga Ali Safini ham vazlariga butun arkonni davlat Husayn Bayqorodan tortib Hazrat Alisher Navoiygacha beklar, amirlar xalq yig'ilib kelar ekan har juma. Va nihoyatda zeboni tuqilardi deb Xondamir e'tirof etadi o'zini asarda. Demak, Al-Safi mana shunday o'z zamonasini hamma ilmlarni egallagan. Fahriddin Al-Safi tasavvuf namoyondalari haqidagi Rashahot asarida mashhur shayx Hoji Ubaydulloh Ahrori Valining hayoti va faoliyatidan tashqari Movarounnahr va Xurosonda yashab o'tgan yuzlab shayxlarning ham tarjimai hollarini keltirgan. Bugun bizning kamchiligimiz nima deb o'tiribdi? Mana biz bugun onjona tadqiqotlarimiz bir ijodkor, bir alloma zotni shaxsiyati, faoliyati, ilmiy adabiy merosini tadqiq, tahlil qilish asosida chiqargan xulosalarimiz nimaga olib kelyapti? Ya'ni kunimiz o'tadigan darajada yoki bo'lmasa dunyoda yashab o'tishimizga kifoya qiladigan ilmlar bilan kifoyalanish noto'g'ri ekanligi ma'lum bo'lmoqda. Bizning e'tiqodimizga ko'ra, sharq insonining dunyoqarashi shu narsa borki, hamma narsa juftdir. Yerni jufti osmon dedilar. Oftobni sheriga oy dedilar. Dunyoni jufti oxirat dedilar. Dunyo hayotidan keyin oxirat hayoti boshlanadi. Buni bugun bunga siyosatimizda ham bu go'zal-go'zal tushuntirilyapti bu narsalar. Yoshlarga, yoshlarni insofli, vijdonli, halol, pokiza, vatanparvar, kattaga hurmat, kichikka izzatli bo'lishi ota-onani hurmatini joyiga qo'yishi, halollik, poklik, lafzda bo'lsin, yurishda bo'lsin, turishda bo'lsin, va hokazo. Al-Safi o'z zamonasini mana shunday eng go'zal bilimlari, ilmlari bilan birga insonga zaruriy bo'lgan, insonni faqat dunyosi uchun emas, dunyosi uchun kerak bu ilmlar. Mana shu hozir biz aytgan sog'lom e'tiqod bo'lsin, toat ibodat bo'lsin, tasavvufiy, axloqiy barkamollik xizmat qiladigan ilmlar bo'lsin. Hammasini puxta egallagan zot sifatida bugunimiz uchun muhim shaxsiyat hisoblanadi. Rashahot asarida Movarounnahrning 15-asrdagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayotiga oid qimmatbaho ma'lumotlar beriladi. Bu kitob tasavvuf tarixini o'rganishda Markaziy Osiyoda yashagan mashhur mutasavviflar, olim va shayxlar hayotini tahlil qilishda muhim manba hisoblanadi. Bu asarni asosan Hojibulla Ahrorga bag'ishlab yozgan bu zot. Demak, bu Hijriy 909-yilda yozib tugatadi bu asarini va o'zi hayratda qoldim. 909 Rashahotni abjaddagi hisob kitobi bo'lib chiqdi deydi. Umar Husayn voiz Koshfi va Ali Safini asarlarining nomlaridan o'sha
asarlarının yazılgan yili abjad hisobida kelib chiqadi. Bu ham o'sha abjad ilmini teran bilganlik, yaxshi egallaganlik. O'ziga xos bir ilm va ijodini o'ziga xos bir nodir qirrasi, o'ziga xosligini ifodalaydi. Arab va fors tillarini nihoyatda puxta bilgan zot, arabcha boshlagan va arabcha tugatgan asar. Umuman bizning mumtoz adabiyotimizda, sharq mumtoz adabiyotida bu ikki tillik arab va fors tilida bemalol ijod qilish, o'z ona tilidek bilish yoki o'z ona tilidan ham ziyoda yaxshi bilish an'anasi mana shunday bu al-Safiyni ijodida ham yaqqol sezilgan. Bu jihatdan demak Hazrat Navoiyni bir biz zulli lisonayn ikki tilda bemalol ijod qilgan deymiz, al-Safiy ham ikki tilda ijod qilgan. Endi bizga o'xshagan oddiy inson bo'lgan, biz gapirayotgan insonlar o'z davrida. Biz yashagan, biz ko'rib turgan bu taraqqiyotni, bu yengilliklarni, bu qulayliklarni ular ko'rgan emas. Lekin ulardagi insoniylik, sadoqat, kattaga hurmat, kichikka izzat, dunyo ishlarida ham halol poklik, oxiratga yaxshi bir inson bo'lib tayyor bo'lib borish, birovni haqidan qo'rqish, har kunini, har ne'matni qadriga yetish, eng muhimi zulmdan ehtiyot bo'lish. Bu tuyg'ular, bular shior darajasida, bularning hayotida, ijodida bir aniq-tiniq ko'rinadigan narsada. Osmonga kamalak chiqsa bu qanday, hamma yosh qari ko'radi-ku. O kamalak chiqdi degan birdan keyin oftob porlasa. Bu insonlarda hozir biz aytgan chin insoniy xususiyatlarni komil musulmonga, haqiqiy insonga, Haq taolo o'zi suygan insonga xos bo'lgan bu xususlarni bu insonlarda ko'ramiz. Biz bugun bu xususlarni, bularni asarlari orqali bu ijodkor shaxsiyatini yaqqol ko'z oldimizga keltira olamiz. Chunki shu nuqtalarga, shu xususlarga nihoyatda keng to'xtaladi. Urg'u beradi, ta'kidlaydi. O'zi Sabzavorda tug'ilib, Hirotda unib o'sib, Hirotda vafot etgan, Hirotda ijod qilgan shaxs nimasi bilan bizga qadrli? Biz suhbatni boshida aytdik-ku. Al-Safiy asarlarida eng ko'p bizni diyor ulamolarini, bizni diyor insonlarini tasvirlagan. Inson sifatida ham, olim sifatida ham, avliyo sifatida ham Mavro-un-Nahr, bugungi bizni O'zbekistonimiz zaminidan yetishib chiqqan bobokalonlarimiz, ajdodimiz mana bular haqida juda keng to'xtaladi, aniq ma'lumotlar beradi. Masalan, Zangi ota haqlarida juda go'zal ma'lumotlar beradi. Zangi ota haqlarida bergan ma'lumotlaridan boshqa ma'lumot boshqa kitoblarda unchalik saqlanib qolmagan. Faqat Rashahotda al-Safiy bergan Zangi ota haqidagi ma'lumotlar asl bo'lib hozirgacha ilmda ham tarixchilar tarafidan, adabiyotshunoslar tarafidan, tasavvufshunoslar tarafidan demak o'rganilib, foydalanib kelinadi. Yoki bo'lmasa Abu Bakr Qaffol Shoshi haqlarida ajoyib ma'lumotlarni beradi. Boshqa Toshkent muzofotidagi masalan 17 tadan ortiq azizlar, avliyolar, solihlar, valiylar, sohib karomat insonlar haqida ularni hayoti, faoliyati, kasbi, kori, ilmi, irfoni, ma'rifati, o'zini tutishi, hikmatli so'zlari, kashfi karomatlar haqida ajoyib ma'lumotlar beradi. Bularni hammasi al-Safiyni naqadar chuqur zako egasi bo'lganligi va bir olim sifatida o'nlab, kerak bo'lsa yuzlab manbalarni tadqiq qilib, demak kuzatishlarini, to'plagan ma'lumotlarini umumlashtirib, demak eng saralarini, eng ishonchlari bilan o'z kitobida keltirib, demak Rashahotni o'qishlik kitob bo'lishini ta'minlashga demak harakat qilgan. Rashahot muqaddima 3 bob va xotimadan iborat. Asar 1890-1897-1906 yillarda Hindistonda fors tilida, 1911 yilda Toshkentda nashr etilgan.
1852, 1888, 1889 yıllarda uning arabcha va turkcha tarjimalari chiqqan. 1879 yılda Xorazmda Xudoybergan ibn Bekmuhammad tomonidan eski o'zbek tiliga qilingan tarjimasi Toshkentda sharqshunos manbashunoslar Mahmud Hasani va Bahriddin Umurzoqov tomonidan nashrga tayyorlangan. Bu adabiy asarlar, bu ilmiy asarlar mana Rashahod 17 yil deganda yozilgan bu. 17 yil ishlov berilgan bu asarga. 5 asr o'tibdiki, bu asarning o'rni bosadigan asar yozilgani yo'q. Yozilmasa ham kerak. Nimaga? Chunki yuragini qo'rini bergan, ishini halollab qilgan. Shunaqa sayqal bergan. Shakl tarafidan, ma'no mazmun tarafidan va badiiyat tarafidan va Qur'oni Karimni hadis sharflardagi eng go'zal uslublarni shunda qo'llagan ekan. Muqaddimasini Sura-i Fotihadagi go'zalliklar, badiiyat go'zalliklari bilan bezaydi. Ya'ni Alloh taoloning kalomigadan ajoyib narsalar olgan. Jomiy, Navoiydek zabarda simolarni asarlardan bu eng go'zal nimalarni olib, uni rivojlantirib shunaqa yondashgan. Mana ijod qanaqa bo'ladi. Qaranglarda bu juda go'zal narsa. Ya'ni nimaga shunday qilgan bizning ajdodimiz? Chunki hadis sharif bor. Al-Kasibu Habibullah. Hunarmand Alloh taolaning do'stidir degan mazmunda hadis bor. Nima degani bu? Nimaga hadis muborakda hunarmandni Alloh taolo yaxshi ko'radi deyaptilar? Chunki hunarmand ishini halol qiladi-da. Ishini halol qilganini Alloh taolo suyadi, unga baraka beradi. Uni o'sha ashyosi mayli piyola bo'ladimi? Mayli u qoshiq bo'ladimi? Mayli u ilmiy asar bo'ladimi? Mayli badiiy asar bo'ladimi? Ha, u umr boqiy bo'ladi. U ardoqda bo'ladi-da u. Bunday qarasak, men ham ota-onamni bir ashyosiman. To'g'rimi? Farzand ota-onadan bir bo'lak deyilgan. Nima uchun Hazrat Navoiy eslaydik? Bahor chog'larida uylarda o'tirganlarida supada mehmonlari bilan shogirdlar ko'chada bolalar qiychuv ko'tarib o'ynab yursa, dambadam o'rnidan turib o'sha tarafga qarab ehtirom bildirar ekanlar. 7-8 turganlaridan keyin shogirdlari: "Ustoz, ko'p bezovta bo'ldingiz, tushunmadik. Siz ko'chaga qarab ehtiromingizni bildiryapsiz. Bolalar o'ynab yuribdi-yu" deganda, "To'g'ri, bolalar o'ynab yuribdi, lekin ularning orasida ustozim Abdurrahman Jomiyning o'g'li Ziyoviddin Yusuf yugurib yuribdi" degan ekan. O'sha bola u kishi degan, lekin ustozimdan bir bo'lak. Uni ko'rsam ustozim yodimga tushyapti deganlar. Biz hammamiz ota-onalarimizni bir bo'lagimiz. Demak, ota-onalarimiz bizni bu darajaga kelishimiz uchun ozmi ko'p mehnatlari bor. Biz bugun farzandlarimizni bizdan ko'ra ilmli, ma'rifatli, har jihatdan yaxshi mu'min musulmon, yaxshi inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Rashahodning 50 dan ortiq qo'lyozma nusxalari O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti arxiv fondida saqlanadi.